Hurmatli o'quvchilar, bugungi navbatdagi mavzuyimiz mexanik energiya haqida bo'ladi. Energiya jism yoki jismlar sistemasining ish bajara olish qobiliyatini ko'rsatuvchi fizik kattalik hisoblanadi va shuning uchun ham ish bilan bir xil o'lchov birlikda o'lchanadi energiya, ya'ni joulda o'lchaymiz. Endi biz o'rganadiganimiz mexanik energiyaning ikkita turi mavjud. Potensial energiya va kinetik energiya. Endi potensial energiyadan boshlaydigan bo'lsak, potensial so'zi lotincha potentia so'zidan olingan bo'lib, imkoniyat degan ma'noni anglatadi. Ya'ni potensial energiyaga ega bo'lgan har qanday jism ish bajara olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Potensial energiyasini E bilan belgilaymiz va tagiga P deb yozib qo'yamiz. Ba'zan W bilan ham belgilaymiz, V bilan ham belgilaymiz. Mana bunda belgilasak ham xato bo'lmaydi. Demak, potensial energiyamiz ning formulasi MGH. Ya'ni bu nima degani? Masalan, jism agar biror H balandlikda turgan bo'lsa, u og'irlik kuchi ta'sirida turgan bo'ladi va biz uni qo'yib yuborishimiz bilan u MGH ishni bajaradi. Ya'ni u ana shu turgan joyda MGH potensial energiyaga, ya'ni ish bajara olish qobiliyatiga ega bo'ladi va biz qo'yib yuborishimiz bilan ana shu ishni bajaradi. Ya'ni potensial energiya jismning fazodagi o'rniga bog'liq bo'lgan energiya ekan. Mana masalan, birorta jismni aytaylik, nima deydi? Birorta jismga zarb bilan urib, masalan, yog'ochni yormoqchimiz. Mana shu joyda odam qo'lidagi, masalan, tutib turgan nima deydi? Mana bu bolg'asini qanchalik bolg'asi og'ir bo'ladigan bo'lsa, demak, uning zarbi shunchalik kuchli bo'ladi. Masalan, buni yorish imkoniyati oson bo'ladi. Mana bu nimani, nima deydi? Aytaylik, mana bu joydagi g'ulani tasavvur qilamiz. Qanchalik massasi katta bo'lsa, ya'ni mana bu nimamizni M ga bog'liq va uni qanchalik yuqoriga ko'tarib turib uradigan bo'lsa, demak, ana shunda uni nima deydi, mana bu g'olani yorish oson bo'ladi, ya'ni balandlikka bog'liq. Mana shu nimaning ta'siri massasiga va balandligiga bog'liq. Mana bu nimaning, albatta, zarb kuchi, bu boshqa narsalar ham bor, lekin oddiy, masalan, birorta yuqoridan tashlangan toshni tasavvur qilamiz. Zarbasi ta'siri albatta uning massasiga va qanday balandlikdan tushishiga bog'liq. Shunda uning bajargan ishini ham kattaligini ko'ramiz. Massaga va balandlikka bog'liq ekanligini bilib oldik. Endi uning kinetik energiyasi esa, jismning kinetik energiyasi esa jismning harakatiga. Aslida kinema so'zidan, grekcha kinema so'zidan olingan bu so'z va harakat degan ma'noni anglatadi va har qanday uni, demak, kinetik energiyani EK deb belgilab olaman. Har qanday tezlikka ega bo'lgan jism kinetik energiyaga ega bo'ladi. Kinetik energiyani mana bu formula orqali ifodalaymiz. Demak, har qanday jism tezlikka ega bo'lgan jism kinetik energiyaga ega. Tezlikning kinetik energiyaga tezlikning kvadratiga to'g'ri proporsional. Ya'ni tezlik ortishi bilan kinetik energiya shuning kvadrati barobarida ortadi. Tezlik, masalan, n marta, 4 marta ortsa, demak, jismning kinetik energiyasi 4 ning kvadrati barobarida ortadi. Agar tezlik kamayadigan bo'lsa, masalan, 2 marta kamaysa, demak, 2 ning kvadrati barobarida uning kinetik energiyasi kamayadi. Va shunday qilib massaga ham to'g'ri proporsional ekan. Demak, kinetik energiyaning ham potensial energiyani ham o'lchov birliklari joul, demak, 1 joulda o'lchaymiz. Joul deb yozib qo'ydim. Mana bu joyga joul deb yozib qo'yaman yana. Demak, joulda o'lchaymiz ikkalalarini ham. Demak, bu kinetik energiya bo'ldi. Endi bularning eng yaxshi tarafi, sistemaning energiyani o'rganishimizni eng yaxshi tarafi, demak, fizikadagi bir oltin qoida mavjud bo'lib, energiya to'liq energiya yopiq sistemada saqlanadi. Ya'ni energiya
yo'q bo'lmaydi, yo'qdan bor bo'lmaydi. U faqat bir ko'rinishdan boshqa bir ko'rinishga o'tadi xolos degan energiyaning oltin qoidasidan foydalanib, demak biz harakatlanayotgan har qanday jismning to'liq energiyasi haqida gaplashganimizda ularning saqlanishidan foydalana olamiz. Mana tasavvur qilamiz, jism yuqoriga biron bir tezlik bilan otildi. Masalan, nol tezlik bilan otildi. Mana shu joyda uning to'liq energiyasi, demak, u faqat bu yerda kinetik energiyaga ega, biz havoning qarshilik kuchini hisobga olmaymiz, buni yopiq sistema deb hisoblaymiz. Mana shu joyda jismning dastlabki energiyasi u kinetik energiyaga ega ekanligi. Demak, mv 0 kvadrat taqsim 2. Buni 1 deb qo'ydim mana. Potensial energiyasi esa nolga teng, chunki u hech qanday balandlikda emas, u yerdan ko'tarilishni boshlayapti. Demak, uning boshlang'ich potensial energiyasi nolga teng. Endi ixtiyoriy ko'tarildi, qandaydir balandlikda ko'tarilgandan boshlab uning tezligi kamayib boraveradi va tezlik kamayib borgan sari uning potensial energiyasi esa ortib boraveradi. Chunki balandlikka ko'tarilgan sari mana bu H ortib boryapti. Va eng yuqoriga yetganda esa uning kinetik energiyasi mana bu eng yuqori nuqtaga yetganda, demak, jism H maksimalga erishadi va uning V tezligi esa 0 ga teng bo'lib qoladi. Demak, bu yerda kinetik energiyamiz 0 ga teng, potensial energiyamiz esa MG H maksimalga teng. Va mana bu ixtiyoriy nuqtada qandaydir kinetik energiya, masalan, bu yerda qandaydir m v 1 kvadrat taqsim 2 ga va mana bu qandaydir h1 balandlik deb oladigan bo'lsak, balandlik potensial energiyasi esa balandlik tufayli paydo bo'lgan potensial energiyasi esa mg h1 ga teng. Xullas kelam, mana shu joyda nimaga erishamiz biz? Energiyaning saqlanish qonuniga ko'ra mana bu energiyalarning yig'indisi mana bu energiyalarning yig'indisiga teng yoki mana bu energiyalarning yig'indisiga teng. Umuman olganda butun sistema davomida energiya saqlanadi. Demak, dastlabki mv 0 kvadrat taqsim 2 potensial energiya yo'q. Plus 0 deb mana yozib qo'yaman. Keyin ixtiyoriy vaqtdagi mv 1 kvadrat taqsim 2 plus mg h1 deb oladigan bo'lsak, qandaydir balandlikda uning tezligi v1, balandligi h1 edi. Mana shunga teng, bu bunga teng. Yoki eng yuqori balandlikda kinetik energiya 0 bo'lib ketdi, 0 deb yozib qo'ydim va potensial energiyamiz esa mg h maksimalga erishdi. Biz mana shu energiyaning saqlanish qonunidan foydalanib barcha noma'lumlarni topish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, energiya saqlanish qonunida yopiq sistemada, masalan, potensial energiya va kinetik energiya yig'indilari konstantligicha qolar ekan. Demak, bu energiya saqlanish qonuniga ko'ra. Lekin masalan, jismda aynan balandlik emas, elastiklik kuchi, balandlik ta'siridagi potensial energiya emas, balki elastiklik kuchi natijasida ta'sir ostida olgan energiyasini aytadigan bo'lsak, demak, unda elastiklik kuchi, masalan, biz pruzinani, qandaydir pruzinani cho'zib yoki qandaydir bir delta x masofaga cho'zib qo'ygan vaqtimizda, yo'q, keling, x masofaga cho'zib qo'yganimizda bu jism hozir yana ortiga qaytishga tayyor turibdi. Demak, chunki biz unga kx kvadrat taqsim 2 ish bajardik. Biz a ishimiz shunga teng, lekin aslida biz unga mana shu energiyani berib qo'ydik. E potensial teng kx kvadrat taqsim 2 bo'lib qoladi elastiklik kuchida. Biz uni qo'yib yuborishimiz bilan pruzina orqasiga qarab harakatga keladi. Bu yerda, demak, pruzinaning potensial energiyasi mavjud va uni qo'yib yuborishimiz bilan u o'z holiga qaytadi, ya'ni energiya bir turdan boshqa turga o'tadi xolos. Ya'ni u harakatga keladi. Tasavvur qiling, masalan, harakatga keladi, uning energiyasi kinetik energiyaga aylanadi. Va o'sha tebranishlar vaqtida, demak, energiyani mana bu holatini ko'ramiz. Endi aniqroq bo'lish uchun buni masalalarda ko'rsak, nima deydi, tushunarliroq bo'lish uchun yana masalalarda ko'rsak aslida yaxshi bo'lardi.
Mana masalan bu yerga osilgan sharchani tasavvur qilishingiz mumkin. Umuman olganda mana shu joydagi energiya ham saqlanayotganligini ko'ramiz. Energiya saqlanish qonuni bizga eng yana yaxshi bir foydali tomoni shundaki, masalan, ikkita jism to'qnashgan vaqtida tasavvur qilamiz, mana bu yerda ikkita sharlar to'qnashdi. M1 massali va bir tezlikli ikkita shar tasavvur qilamiz, mana bir-birlariga qarab harakatlanayotgandilar. M2 va 2 sharlar bir-biri bilan to'qnashgan vaqtlarida ularning to'qnashgandan keyingi tezliklarini aniqlamoqchi bo'lsak, impuls saqlanish qonunidan foydalanamiz. M1 va 1 plus M2 va 2 mas to'qnashuvdan keyin, masalan, ularning tezliklari agar mana bu joyga chizib qo'yaman. M1 U1 deb tasavvur qilamiz va sharchalar M1 U1 U1 impuls bilan bu tarafga, ikkinchisi ham tasavvur qilamiz M2 U2 impuls bilan bu tarafga harakatlanyapti deb. Demak, mana shu joyda keyingi impuls, dastlabki impuls to'qnashuvdan keyingi impulsga teng edi. M1 U1 yozib oldim mana. Plus M2 U2. Lekin endi to'qnashuvdan keyin bizda ko'pincha ikkita noma'lum paydo bo'ladi. Va bu yerda bitta tenglama bilan mana bu masalani yechish imkoniyati yo'q. Lekin agar biz bu yerda energiya saqlanish qonunidan ham foydalanadigan bo'lsak, bu yerda mana kinetik energiyalarning yig'indisi bu yerda sistemani to'liq energiyasini beradi. Ya'ni M1 va 1 kvadrat taqsim 2 plus M2 va 2 kvadrat taqsim 2 deb mana bu sistema uchun yozib olsak bo'ladi. Endi to'qnashuvdan keyingi holat uchun esa M1 M1 U1 kvadrat taqsim 2 plus M2 U2 kvadrat taqsim 2 deb yozib olganimda, mana bu yerda bizda ikkita tenglama va ikkita noma'lum paydo bo'lganda bu tenglamani yechish imkoniyati paydo bo'ladi. Mavzuyimizni shu yerda to'xtatamiz va masalalar yechish orqali mustahkamlaymiz. Hozircha xayr, salomat bo'ling.